Yusuf Davron haqida birodarlar, Yusuf Davron haqida deyarli javobni hammasini berib bo'ldi bizning ulamolarimiz. Bir ma'noda Yusuf Davronga rahmatam aytib qo'ymoqchiman. Shuncha ahli ilmlarimiz borligini kashf qilib berdi. Yusuf Davronning da'volari chirigan da'vo ekanligini isbotlashdi. Boshqa masalalarda ham o'rni kelganda gapirib ketarmiz. Ohad hadislar haqida, boshqa mavzular haqida men ham ko'p tayyorgarlik qilgan edim. Qarasam ulamolarning javoblari komil shomil bo'ldi. İnşallah xalq tushundi. Yusuf Davron matnlarni xato talqin qilganligi, xato o'qiganligi, aslida ehtimoliy narsalarni bu haqiqiy narsa deb talqin qilganligi fosh bo'ldi. Ilmiy omonatga ya'ni vafo qilmaganligini isbotlandi. Shuning uchun u masalalarni endi ko'p ya'ni u Yusuf Davron ko'taraverishligi, Yusuf Davronning gapini tarqataverish ham to'g'ri emas. Chunki noto'g'ri gaplarni gapiryapti. Ya'ni faqihlar haqida muhaddislarning tarjih masalasini ko'tarib ularni uryapti. Noto'g'ri gap bu. Agar bu Yusuf Davron qo'llagan uslub bilan masalan Abu Davudni Abu Muti'anil Balxiyga nisbatan hadis borasida ishonchsiz ekanligini aytgan mezoni bilan amal qiladigan bo'lsak, birodarlar, Abu Hanifani o'zini ham maydondan chiqarishga to'g'ri kelib qoladi. Abu Hanifani ham rahimahulloh juda katta tanqidlar bor muhaddislar tomonidan. Uni ko'tarmaydiki ulamolar. Nimaga? Faqih, o'zining yo'li bor uni. Endi men uni aytdim avval, ancha oldin aytgan ekanman. Hafs ibn Sulaymon. Hafs an Asim, Osimdan rivoyat qiladigan Hafs muhaddislar nazdida zaif. Agar Yusuf Davronning uslubini qo'llaydigan bo'lsak, qiroatning bir sho'basi yo'qolib ketadi, bir qiroat yo'q bo'lib ketishi kerak. U ham zaif odam deyish kerak bo'lib qoladi. Muhaddislar nazdida zaif. Lekin qiroat borasida yetuk insonlar, ular ishonchli odamlar. Qiroatni sharti muhaddis qo'ygan shartga, ya'ni bo'ysunmaydiki, qiroatda mushafga to'g'ri kelish kerak, arab nahviy qoidasiga to'g'ri kelish kerak, sanada bo'lish kerak. Bo'ldi. Uchta shart bilan sahih mutawatir bo'la oladi rivoyat. Ha, muhaddislarnikida boshqa. Mana shunaqangi uslubiy, ilmiy asosdan yiroq bo'lgan jamoani bilmasligidan foydalanib, o'zi ham to'g'ri o'qimaganligi uchun chalkashtiryapti xolos Yusuf Davron. Abu Muti'anil Balxiy muhaddislar nazdida zaif bo'lishi mumkin, faqihlar nazdida ilmidan butun ummat manfaatdor. Abdulloh ibn Muborakning rivoyati. İlmi ve takvası da minnet var degen. Minnet degeni yani bütün ümmetke nimet manası var. Takdim kıyan nimeti var yani.